Tilim ham aylanmay qoladi shunday. Ya mana buni olish kerak, chunki bu bola bir oyda bir marta keladi ishxonaga. Hoji aka kiyib qolibdilar-yu, hoji aka. Hozir kino olsa. Ochib qo'ydim hozir. Mana, haqiqatni ochib qo'ydim. Onajon, kino olsa. Ochib olsangiz kerak. Mini. Men seni ko'ryapman. Bo'ldi, завтрак qilasiz, перевязка ga tushasiz, xo'p. Birinchi etajga o'shani tushganimizni ko'ramiz. Antibiotiklarni to'liq hammasini vaqti vaqtida olib chiqsangiz yaxshi bo'ladi. Уже можете спуститься вниз на перевязку и после перевязки можете вернуться домой спокойно. Хорошо. O'rtoqlar, bugungi ish kunimiz xuddi mana shunaqa boshlandi bemorlarimizni обход qilish bilan. Kun davomida protsessni qo'yib borishga harakat qilamiz. Bugun operatsiya rejalashtirilmagan, faqat qayta ko'rik, konsultatsiyalar, снятия larimiz bor. Charchamanglar. Man, ayyomi muborak bo'lsin hammaga.